Ko'pchilikka ma'lum, yo'llarda tirbandliklarni va turli ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish maqsadida yer osti va yer usti orqali, ya'ni ko'priklarga chiqish va ulardan tushish orqali haydovchilar boshqa harakat qatnashlariga xalaqit bermagan holda qayrilib olish va burilish manevrlarini bajarishi oson bo'lgan joylar tashkil etilgan. Yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalarining 1-ilovasi 5-tur axborot ko'rsatkich belgilarining orasiga 5-24 yo'llarning bir satqda kesishmaydigan qismlarida burilish yoki qayrilib olish yo'nalish ko'rsatkichi yangi belgisi qo'shildi. Ushbu belgi burilmoqchi yoki qayrilib olmoqchi bo'lgan haydovchiga ushbu manevrni xavfsiz va qulay tarzda yer osti yoki yer usti orqali, ya'ni ko'prikka chiqish va tushish orqali xavfsiz bajarish mumkinligi haqida oldindan axborot beradi. Eslatib o'tamiz, yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari 2022 yil 1-maydan boshlab amalga kiritiladi.